svetoforda qizil chirog'ida o'tib ketyapti-da, juda ko'pchilik, 90% odam desam ham bo'ladi. Biz kutib turibmiz o'g'lim bilan, o'g'lim savol beryapti. Dada, biz ham o'taylik svetoforda qizil chirog'ida. Qani shuncha odam o'tib ketyapti deyapti. Ishonasizmi, nima deyishni bilmayapman-da. Bolam deyapman, ular o'zlarini hurmat qilmaydi, qoidalarni hurmat qilmaydi, o'sha uchun o'tyapti. Biz yashilda kutamiz. Keyin mashina urib ketishi mumkin agar qizilda o'tsang, jarohatlanasan deb javob beryapman. Ana sizlar aytinglarchi, qoidalarni hurmat qilmaydigan, o'zini hurmat qilmaydigan insonlar nima deb atash mumkin? Bolamga nima deb tarbiya qilay sizlarni ko'rgan vaqtida? Yoshi kattalar ham bor, ishoning. 90% odam. Hayratda qolyapman. Yana bularga aytayapman. Ana yoshi katta amakiga. Tog'a, o'g'lim nimaga bular qizilda o'tyapti? Deyapti. Nima deb javob beray deb so'rayapman tog'adan. E'tibor bermang, bola davo deb o'tib ketyapti. Ko'rdingizmi? Juda achinarli. Juda achinarli.